Munisaxon Avazova 19 yoshda, Dehqonobod tumani, Xo'ja Mahmud mahallasida yashaydi. Tug'ilgan vaqtda uning onasi bevaqt olamdan o'tgan edi. Otasi olis mamlakatga ketganligi tufayli bir haftalik chaqaloq tog'asining qo'lida qolib ketadi. Tog'asining aytishicha, unga hujjat olish uchun juda ko'p joylarga murojaat etishadi, ammo natijasi bo'lmaydi. Shu sababli hatto maktabga ham bora olmagan qiz buni afsus bilan eslaydi. Endi esa bularning barchasiga nuqta qo'yildi. Negaki Dehqonobod tumani fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limi tomonidan sayyor tartibda Munisa Avazovaga ilk fuqarolik hujjati topshirildi. 2004-yilda tug'ilgan qizimiz hozir 19 yoshda. Shu vaqtga qadar tug'ilgani haqidagi guvohnomasini rasmiylashtira olmagan. O'sha mahallamizda, mahallalarda sayyor qabul o'tkazgan vaqtimizda uni bobosi bilan birgalikda murojaat qilganligini inobatga olib, bu qizimizga tegishli kerakli hujjatlarni to'pladik. Uni otasi ham vafot etib ketgan ekan, onasi o'sha tug'ruq paytida vafot etgan ekan, tog'asini qo'lida tarbiyasida qolgan ekan. Mana shu qizimizga kerakli hujjatlarni to'pladik, murojaatini qonun doirasida hal qilib, qizimizga Avazova Munisa Qudrat qizi deb tug'ilgani haqida guvohnomasini rasmiylashtirib, sayyor tartibda ularni xonadoniga borib, tantana ravishda topshirib keldik. Shu kuni tuman markazidan 80 km uzoqlikda joylashgan Oqtosh mahallasida yashovchi 75 yoshli Xolmat bobo Saidov va Xosiyat Beknazarovaga nikoh guvohnomasi, shuningdek qizalog'i Madinaxon Saidovaga tug'ilganlik guvohnomasi topshirildi. Masofa uzoqligi bois borishga imkoniyati bo'lmagan fuqarolar muammosi ijobiy hal etildi. Bundan albatta ularning ko'ngillari yorishdi. 17-18 yillar o'tgan sabab o'tib ketib guvohnoma ololmay, dokument ololmay bormagan joyi qolmaganligi uchun Dehqonobod tumanimiz zakisiga yaxshi opa ishga kelgan ekan, borib maslahat so'rab edim, kerakli hujjatlarni menga tahlil yozib berdi. Shu hujjatlarni to'g'irlab kelgan, uni yordam beramiz dedi. Haqiqatdan shu hujjatlarni to'g'irlab bordim. Opa qishlog'imizga o'z qo'lim bilan olib kelib guvohnomasini shu jiyanim Mursaga topshirib ketdi. Odamlar bilan ishlash, xalq bilan muloqot qilish, bu jumlalarni ko'p takrorlayapmiz. Ta'bir joiz bo'lsa, kundalik shiorimizga aylangan desak xato bo'lmaydi. Amaldagi isboti esa siz ko'rgan jarayonlarda o'z ifodasini topmoqda.